Yozni issiq kunida mehmon kutganimizda shu salatni tayyorlasam hamma retseptdan qayta-qayta so'raydi. Bodringni turburcha qilib to'g'raymiz. Qattiqqina pomidor bo'lgani yaxshi. Pomidorni ham turburcha shaklda to'g'rab olamiz va o'zingiz yaxshi ko'rib yeydigan seringiz bo'lsa, sirni ham xuddi shunday to'g'rab olamiz. Bugungi salatimizga ketadigan hamma mahsulotlarni turburcha shaklda to'g'rab olamiz. Salatga kerak bo'ladi dudlangan go'sht, xohishga ko'ra xohlagan kalbasa go'shingizdan solishingiz mumkin. Manda asl barakani kapchonli kalbasalari oila a'zolarimiz bilan maza qilib iste'mol qilamiz. Kalbasani ham xuddi avvalgi mahsulotlardek turburcha qilib to'g'rab olamiz. Konserva kukuruzni ham salatga qo'shamiz. Sabzi salat bo'lsa, o'zgacha ta'm beradi. Salat bargini yaxshilab yuvib, quritib, qo'lda maydalab tashlaysiz va muzdekkina kefir va ozginagina mayonez solib yaxshilab aralashtirasiz. Kefir va mayonezni qorishmasi salatga juda ham o'zgacha maza beradi. Kelgan mehmonlaringiz va oila a'zolaringiz shu salatdan tayyorlab ko'rsangiz, retseptini qayta-qayta so'rashadi. Albatta tayyorlab ko'ring, yoqimli ishtaha.